Sesini ham eshitala bu jonivorni. Hisob, hisob. Sesine qaranglar buni. Do'stlar, Xorazm mashina bozorida yaponskiy inomarka ajoyib narxda. Уже bu biznes klass sedan. Salonlar ham dahshat. Svetli salon, multirul, monitor yo'q, lekin multimedialari bor. Tak, salonlar ham kengina. Tkan materialdan bo'lgan, lekin sifati ham zo'r ekan. Nissan Altima. 2'lik выхлоп. Salonni qarasangizlar, 2008-yil mashin. Torpedolar ham yumshoq. Обшивкалар ham koja. 2.5 atmosferniy motor bo'ladi. 2.5 atmosferniy yaponskiy motor, 4 silindr ekan, ang. Korobkasi nechalik? Avtomat nechalik? 6lik bo'lishi kerak bular. Klassik avtomatmi yo variatormi, bilmaysizmi? Kraskasi родной axir. Plancha deb tursiz buni? 125 million kelishadi, naqd bilan necha berasiz? Kelishtirib aytavering. Так, start stop. Mashina yomon ekan. 2008-yil bo'lgani uchun bularda monitor bo'lmaydi, kasetalar ham bor. Kaseta qo'yib, yoshlikni eslab, kayf etib eshitsangiz ham bo'ladi ekan, ang. 242 ming kilometr yurgan. Вообще mashina gap yo'q. Bir gaz berib berasizmi? Sesini ham eshitala bu jonivorni. Hisob, hisob. Sesine qaranglar buni. Bu rasxoti yo'qmi? Rasxoti nelar yo'qmi? Bu 4 dona balon qo'yish kerak ekan, tozasidan qishdan eldi. Pulini bu naqddan necha berasiz buni? Kelishamiz. Dim bir dida uradigan bahoni aytavering. Bizni kanalda onda общий hamma mashina tushirmizda, har vaqtda shuni qiziqli qiziqli yili ko'na bo'lsam sifatli mashinalarni tashiymanda obzor etib ko'pincha. Endi buni tushunadi odamlar oladi-da. Tushunmaydi odam borib Cobalt ya Gentra olib ko'radi. Dim bitadi uni ayting, dedingiz, uni dedi, uni mazalatib. Qaytamiz bir so'm. Telefon nomeringizni 90 713 04 02. Nerniki Berunim? Beruniyni mashina ekan. Shu nomerlarga ursangizda birontta javob beradi. Naqd bilan kelishib beramiz ustunda deydi. Olmadik. Qilib benzinda ekan 2.5lik motor. Aytilgan nomerlarga telefon uraverasizlar, birontta javob beradi, kelishtirib beradi. Dokumentidan muammo yo'q axir.